Mana shu kanaldan oldim deb aytsangiz, 125 000 so'mdan qalinlikda list ishlatganmiz, mana hali turibdi. Assalomu alaykum, azizlar. Yana bir ishimizni, xudo xohlasa, blogerlar bilan reklamaga kelgandik. Shu joyimizni ozgina съёмка qilib olaylik dedik. 2 yil oldingi bo'lgan ishlarimizdan biri bu. 0,35 qalinlikda list ishlatganmiz, mana hali 0,35, 0,4 qalinlikdagi listlar kuniga fonga ishlayveradi, lekin 0,35 ideal holatda chiqadi. Mana shunga, mana shu joyda 0,4 list aralashtirmaganmiz, hammasi 0,35 listda qalinlikdagi. 135 000 so'mdan qilib berganmiz. Bir yil скидка narxida mana shu kanaldan oldim deb aytsangiz, 125 000 so'mdan vodiy bo'ylab qilib beramiz. Buni ichiga леса, саморез, usta haqqi, клей, barcha mahsuloti bizdan bo'ladi. Sizdan faqatgina обед, qolgan hamma mahsulotni o'zimiz olib kelib qilib beramiz. Usullarni ham nihoyatda go'zal qilib o'rab berganmiz. Hop, regllarni ham nihoyatda go'zal qilib chiqarganmiz. Mana shu joylarni, mana regllar chiroyli qilib qo'ygan bu fasonlarimiz ham. Mana bu PVH panelimizni, hop, pogona metrga yuradi. Pogona metr 70 000 so'mdan qilib beramiz. Mana bu kosmosimizni 150 dollardan barcha xizmatni ichida qilib qo'yib beramiz. Buni ichiga mana shu lyustrasi ham kiradi. Atrofida mana shunday lampochkalar yonadi и mana bu ichi ham yonadi. Yetti xil yonadi bu lampochkamiz. Kimda shunday xizmatlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Xudo xohlasa, 7 yillik tajribaga ega ustalar bor. O'zimiz 7 yil bo'ldi bu ishlarni boshlaganimizga. Ancha muncha tajribalar oshib qolgan. Xudo xohlasa, mana o'zinglar ishlarni ko'rib baho berasizlar. Nihoyatda go'zal bo'lgan. Bir joyda hali gard yo'q. Mana 2 yil oldingi ishlarimizdan biri. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, bir dona layk turib qo'yasizlar degan umiddamiz.